anahtarı oraya. Kanne düştü bu. Ana şu yıkadı. Bir şey. Olamayın yol geçti. Farzand inson zotiga yaratgan tomonidan berilgan ulug' ne'mat hisoblanadi, ammo uni asrab avaylab, yetuk inson qilib yetkazish hammaga ham birdek nasib qilavermaydi. Samarqand tumani jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida bir yoshli o'g'lini o'z qo'llari bilan o'ldirishda gumon qilingan otaga nisbatan sud ishi ko'rib chiqilmoqda. Nima deyapsan, o'zini qo'lga olgan deyapman, keyin uy tomon qarab qochib ketdi. Uy orada yig'lamadi ku. Qochib ketdi, madom kuchog'i bosib qolmasin, orqasidan yugurdi. Kishi hamsi o'g'li keldi, yiqilib tushdi bola, bilmadim, yiqilib shu qo'rqib tushdimi, bola boshi bilan yerga tushdi. Ustiga uchdi, men bola ko'tarib qo'rqib qoldim, bola ko'tarib qo'rqib, uni yig'lamayotgan, ko'zi yopiqdi. Qo'limni yana topib, yana yerga qo'ydi, ana bolam o'ldi deydi, dog'ladi. Keyin qo'rqib qochib ketdi voqea joyidan. Bola o'ldi dog'laganlar keyin uni bildimki, agar men ishga qo'yardim, o'zim boshimdan tashlardi. Baribir shu ishni yerdan qildi-da u odam. Shu bolalarni bola turmushdan olib qasdlashdi. Cho'kib ketishida bolani ustiga u ham o'zi ham yiqildimi? O'zi ham yiqildi. Bola ham shunda qo'rqib tushdi. Men qotilimni qilib bolani ko'tardim. Qo'lini ham tortdim. Urdi u. Mana bola o'ldi deb to'g'ri. Ko'rib turganingizdek jinoyat ishi ko'riladigan vaqt hammaga aytilgan bo'lsa ham, sud zalida sudlanuvchining onasidan boshqa hech kim yo'q. Validasi esa o'g'li shar'iy nikohdagi xotini sabab panjara ortida ekanligini aytmoqda. O'g'lim bu qizni o'zi yaxshi ko'rdi, o'zi xohladi. Keyin u bilan yashab yurdi. Radomga borguncha bizani rosa aldab yurdi. Men unaqaman, bunaqaman deb. Uying qayerda desam, boshqa adreslarni bergan ekan, boshqa adresga borib qidirsak umuman boshqa u adresda yashamas ekan. Keyin radomga tushgandan keyin ota-onasi oq qilganligini, uydan chiqib ketganligini, ko'chada ko'cham-ko'cha yurganligi ma'lum bo'ldi. Shu bilan endi bir necha kishi bilan nimalar bo'lgan, o'zi hammasini istoriyani aytib berdi. Biz unga yana shans berdikki, o'zingni to'g'rilagin deb. Yo'q, shunda ham pullarni o'g'irlab qochib chiqib ketib ana endi mana shunaqa ahvolda bo'lib o'tirdi-da. Prokuror jinoyat ishi bilan tanishtirgach, sud tergov boshlandi. Bosh sud majlisi O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodining 97-moddasi 2-qismi BJ bandlari bilan ayblanuvchi sudga berilgan ko'rib chiqiladi. Endi so'roqlaringizda aytyapsizmi, voyaga yetmagan farzandini bosh qismiga qo'limni mush qilib bir marotaba urdim. Oyog'idan ushlab yerga betonga qoplamasiga bir marta urgan vaqtimda qo'shnilar bizni yonimizga kelganligi sababli bolani yerga tashlab ko'chaga chiqib yo'lovchi tashuvchi avtomobilda Samarqand tumanidagi uyimiz oldiga masjidga keldim degan mazmunda ko'rsatib beryapsiz. Sud zalida arizachi, ya'ni halok bo'lgan bolachaning onasi Samiya kelmaganligi sabab hamma negativ fikrlar u tomonga yo'llandi. Albatta, bu esa gumondorni aybsiz degani emas. Voqealar rivojini sud davomida kuzatamiz va bu mavzuga yana qaytamiz. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand. Bo'lmasa, nargaga